Edi. Lekin sal avvalroq liniyaga qo'yilgan 124 ishlab chiqarish juda ham qimmatga tushdi. 84-yilda shoshilib liniyaga qo'yib qo'yishdi, lekin kritiklar orasida juda ham qattiq kritikaga uchradi. Flagman bilan bu xatoni qaytarish niyatlari yo'q edi. Vaziyatni konkurentlar yana ham chigallashtirilardi. Lexus Amerika bozorida o'zini yangi LS bilan, Infiniti, hattoki Jaguar ham. A Mercedes bo'lsa insayderlarga "Mana yaqinda dunyodagi eng zo'r mashinani ko'rsatamiz" deb qizitib turardi. Lekin ular adashmadi. O'zingiz o'ylab ko'ring, 89-yilga 12 ta silindr, 409 ta ot kuchi. Hattoki BMWda o'sha paytda aytishardi: "Ko'chada yuradigan дорожный mashina uchun 409 ta ot kuchi слишком ko'p" deb. Rostdan o'zingiz o'ylab ko'ring, 409 ta ot kuchi ya. O'sha paytda biz o'rgangan волчок, ya'ni 124 E500 da ham 326 ta ot kuchi edi. A bizda bo'lsa 409 ta. Hattoki Ferrari Testarossada 428 dona ot kuchi bo'lgan o'sha paytda. A размер bo'lsa, buni gapirmasa ham bo'ladi. 5 metr 11 santimetr. BMWning 7-seriyasidan 20 santimetrga uzunroq. Колесная база bo'lsa Rolls-Royce'dan 2 santimetrga uzunroq. Ajoyib, to'g'rimi? O'sha paytda eng nufuzli Yaponiyani, Amerikani, hattoki Britaniyani jurnalistlari mashinaga hayron qolishgan. Chunki o'zingiz o'ylang, orqa подвеска miz 201 dan olingan 5 рычаг li sistema, oldi подвеска miz yangi o'ylab topilgan 2 рычаг li sistema. Xullas, mashina hammani lol qoldirdi. Mana shunaqa oddiy emas mashinani oddiy emas tarixi. Yana qiziq bo'lsa, bizni kuzatib boring, yaqin orada ko'rishamiz. Rahmat.